Sog'inchlarim qilar e'tiroz. Qalbim deydi. Aka, omad, bosing gazini. Sizga omad tilayman. Hamma sizni qo'llab-quvvatlayapti. Bosing, aka. Hammasiga talantingizga qarab ishni olib boravering. Omad tilaymiz sizga, aka. Bundan ham yaxshiroq, bundan ham olg'a yurishga omad tilaymiz. Harakatni to'xtatmang, boshqacha bunaqalarni ham qilavering. Omad tilaymiz. Charchamang, sog' bo'ling. Bizni ham kanalimizga obuna bo'ling va sizga поддержка da bo'lamiz. Omad tilaymiz. Faqat olg'a qadam bosing. Omad va omadlar tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.